Assalomu alaykum hammaga. Mana прицеп imiz доставка qilib beryapmiz Surxondaryoga. Soat tonggi 5, заправка da turibmiz. Aka, bu yer qayer? Surxondaryoni qayeri? Dehqonoboddamiz hozir. Termiz shahriga olib borib beryapmiz mana. Sengizga olib beryapsiz. Akajon, прицеп ma'qul bo'ldimi? Rahmat, ma'qul. Ko'ngildagidek bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Rahmat. Доставка qilib uyingizni oldiga olib kelib berdik, to'g'rimi? Rahmat. Mana 1,40 ga 2,40. Siz oldin olgansiz, hozir hamsiyangizga olib berdik, to'g'rimi? Mana 1,40 ga 2,40. 14 lik Spark balonlar. Амортизатор рессор bo'ladi, швеллер da yasalgan, 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi. Замок lar qo'yilgan, добавочный zanjirlar qo'yilgan. Mana bu yerda mana bilchalari, kuzov nomerlari razin apparatda otilgan. Kimga shunaqa прицеп kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. 4-5 kun ichida taxlab beramiz. Adres Samarqand, Jomboy. Buni Surxondaryoga доставка qilib berdik. Surxondaryo qayeri? Denovga. Aka, narx navodan hammasidan ko'nglingiz to'qmi? Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Mayli.